Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Uzgazol заправка dan kelsam bo'ladi, Boran заправка dan kelsam bo'laveradi. Hurmatli obunachilar, 3 qavatli евроремонт dushalgan hovli joyi chiqdi. Zudlik bilan sotiladi. Xohlasangiz пожарный ход, xohlasangiz пожарный ход emas tarafi sotiladi. Травитель lar urilgan, balkoniga ega, podvalina, garajina ega, bog'am bor. Halifallar qilingan, обшивка etilgan shiferlar, полный брусчатка qilingan, колодец lar chiqqan ekan, hurmatli obunachilar. Yo'la yaqin, 13 yurt turibdi. Брусчатка ham kafel bilan kombinatsiya ishlabdilar, перила lar qo'yilgan, полностью hamma sharoitini ega. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Gaz точка lar ildimdan o'tib turibdi, свет точка lar gap turibdi, счетчик lar taqilgan. To'g'ri girib yasaladigan Жемчуг свет, травитель lar urilgan ekan. Hurmatli obunachilar, bir chetdan tanishib o'tamiz. Bismillah deb boshlaymiz. Bu yerimiz garaj qismimiz. Garajimiz 3 metr, 14 metr. Ya 13 ya 14. Har quruvchi har xil quradi. Birovlar 15 qurganlar ham bor. Bu yerimiz yana suv точка lari ham tashlangan. Xohlasangiz водопровод, xohlasangiz скважина bor. Полностью kanalizatsiyalar уклон bo'yicha установка etilgan, hech qanday muammo yo'q. Сквозной etish uchun ayna tashalgan, havo aylanib turadi. Fundamentini, подушка sini umuman gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Yerimiz bog' qismimiz. Шпаклёвка dan chiqib turibdi ekan. Podvalidan ham, garajidan ham foydalansangiz bo'ladi. 3 mashina bemalol sig'adi. Hatto garajidan ham отопление o'tgan, ko'rib turganingizdek radiatorlar qo'yilgan. Zefler котёл larimiz qo'yilgan, двухконтурный stabilizator, filtr, reduktor, hatto suv nasoslargacha циркуляция qo'yilib turibdi. Ikkisi o'zindagi bilan uch bo'ladi. Hurmatli obunachilar, birovlar tikuvchilik, birovlar salon, birovlar тренажёрный зал. Kim nov istasa, shundan foydalanib biladi. Garaji, podvalini bu yerimiz полностью проход lar qo'yilgan. Otizini ega, 200 kvadratli hovli joy. Arka tomondan ko'rinishi hovli joyimizni hozir oldindan girib ko'rsataman, xudo xohlasa. Hamma joy qulay. Bu yerni xohlasangiz барбекю eting, xohlasangiz yozgi hojatxona, xohlasangiz навес qiling, xohlasangiz tapchan qo'ying. O'zingizga qulay qilib olaverasiz. Gul ekasizmi, daraxt ekasizmi? Yana gaz счетчик larimiz ham qo'yilib turibdi. Hozir oldi tomonni ko'rsatib o'taman, hurmatli obunachilar. Bismillah deb boshlaymiz. Xudo xohlasa hammamizga shunday xayrli, fayzli, yaxshi uylar nasib etsin. Bu yerimiz dalan qismimiz. Eshiklarimiz demir eshik, обшивка qilingan ekan. Hatto bo'ylarni угол lari ham urilgan. Умывальник lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Kafellarimiz индийский kafel yaxshisidan qo'yilgan. Подоконник lar ham qo'yilgan. Свет avtomatlarimiz qo'yilgan. Полностью отдельно qilingan, hurmatli obunachilar. Gilamlar do'shalgan. Lyustralar qo'yilgan. Потолок imiz gipsokardondan ishlov berilgan. Galogenlar ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi qulay. Lyustralar ham yaxshisidan qo'yibdilar. TV zonalarimiz ham zamonaviy, antenna joyi, rozetka joylari bor. Dalanimiz ham kichkina emas. 7-7,5 metrafa bor. Bu yerimiz eshiklarimiz yarim eshiklar qo'yilgan, narishlik koronalari qo'yilgan. Aynalar, замок lar полностью sharoit qilib qo'yibdilar. Bu yerimiz zal qismimiz. Zalimiz ham kichkina emas. Kamida o'zinasi 6 metr bor. Kombinatsiya etib ishlangan обой lar полностью. Потолок lar ham gipsokardondan полностью figuralar chiroyli shakl berilgan. Lyustralar ham qo'yilgan. Ichi матовый натяжной потолок ekan. Ramka olib, chiroyli etib мощный обой lar bilan kombinatsiya etibdilar. TV zonalar ham yana katta, полностью katta televizor uchun moslashtirilgan. Antenna joyi, разведка joylari, hamma o'zi sharoit qilingan. Bu yerda hatto добор lar ham qilingan ekan, hurmatli obunachilar. Mening ramka olib, chiroylatib установка qilingan. Полностью обой larni yopishtirib, chiroylatib, ko'ngilday. Bu yerimiz zinamiz, zinamiz ham gilamlar qo'yilgan полностью. Bu yerimiz санузел, санузел imiz, unitazimiz ham yaxshi qilgandan qo'yilgan. Bu ekan. Royal original firma Ariston 80lik Avalon vannalar qo'yilgan, умывальник lar ham qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Разведка ham tozalab o'tilgan. Kafeldan ham kombinatsiya ishlatibdilar, oq qora. Потолок imiz матовый натяжной ekan. Hatto электронный дымоход lar ham qo'yilgan. Bu yerimiz oshxonamiz. Bu yerimiz zina qismimiz, hurmatli obunachilar. Zinani teni ham bir chiroylatib beklab qolasangiz, кладовка hisobi, bir кухня kerakli narsalarni tez yaqin qiladigan narsalarni qo'ysa bo'ladi. Bu yerimiz спальня miz, спальня miz 3,5. Bu yerimiz тёплый пол ni kollektorlari beklab qo'ydilar MDF bilan. Bu yerimiz eng bog' qismimiz, hurmatli obunachilar. Eng bog'imiz. Akfa ramlari. Gilamlar to'shalgan, обой lar ham mo'l ishlaydi, hurmatli obunachilar. Hamma joy qulay. Bu yerimiz oshxonamiz. Gaz точка lar gap turibdi. Kanalizatsiya точка lar полный установка bo'lgan, suv точка lar kirgan полностью. Lyustralarimiz ham mening har xil chiroylisidan qo'yibdilar. Kafellar ham полностью fartuqlar urilgan. Bu yerimiz qovog'imiz, hurmatli obunachilar. Полностью tayyor qilib qo'yibdilar. Hamma sharoitiga ega, hurmatli obunachilar. Yuqori bilan dam chiqamiz. Tashunkalar ham yaqin orasi ochiq emas. Yosh bolalar yiqilib tushmaydi. Shunga planlashtirilgan, ko'p odam har bir zinaga bir dona qo'yadi. Bular ikkini qo'yibdi. Hatto угол lar ham urilgan, hurmatli obunachilar. Plintus. Bu yerimizning ikkinchi, uchinchi qavat. Podval garajsiz ikkinchi qavat. Eng bog'imiz. 200 kvadratlarni bog'lari shunday bo'ladi. Joy normal etib olinadi. Bog' katta qilgan тёплый пол ni kollektorlari. Xohlasangiz ilib, xohlasangiz kamaytirib qo'yaverasiz. Bu yerimiz oshxonamiz usti, bu yerimiz спальня. Yuqorida 4 xona, pastda 2 xona, плюс yana bir daloni bor. Общий 6 xona, bir dalonimiz bor. Har xonamizni обой i har xil etib ishlangan, kombinatsiya etib. O'zini mos etib, eshiklarimiz ham sifatli eshiklardan qo'yilgan, quyma. Bu yerimiz санузел, unitazimiz va умывальник imiz bor. Narishi koronalarcha bor. Gilamlar ham to'shalib turibdi. Обой larimiz mo'yishli. Narxini keladigan bo'lsak, 90 ming dollar deb turibdi, hurmatli obunachilar. To'g'ri kelib, kadastrni ko'rib, notariusda pulingizni beraverasiz. Hech qanday muammo yo'q dokument bo'yicha. Sifatini ham o'zingizni tekshirtirib olishingiz mumkin, o'zingizni spetsialistingizni. Bu yerimiz dalonni usti. Adashmasam shu 7 yo 7,5. Bu yer ham shu kombinatsiya ishlangan, hurmatli obunachilar. Balkonini ega. Bu yerimizning balkon. Balkonimiz ham 1,5, 3,5, 4 bor. Narxini aytib o'tirdik. Местоположение sini aytib o'tdik. Maktab, bog'cha qulayligini ham aytamiz. Bog'chada muammo yo'q, maktaba bir transport bo'yicha boriladi, hurmatli obunachilar. Narxi 90 ming dollar. 200 kvadrat, 3 qavatli hovli. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin, layk bosib, salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha.